Мен Бухара Давлат Тибиот Институты микробиология и вирусология кафедрасының доценты Мансурова Малика Хасановна. Бүгінгі амалы лаборатория машғылатымыздың асосий маузуи демек микроорганизмлардың мұраққап бояп өргеніш. Олдыңгі маузулардан сіздерге танышке микроорганизмлардың шақылыны өргенішті бұзар оларын бояп өргеніш. Бояш ұсылының екі қыл. Usulü demek mikrobiyologide kim kullanıldı? Bu ODI boyaş usulü ve murakkab boyaş usulü. ODI boyaş usulü de bizler fakat yine bitti boyaktan faydalanamız. Bu metilen kökü, yöki, fuksinin sudaki eritmesi var. Bunda bizler fakat yine mikroorganizmlerin şaklını örgünemiz. Peki mikroorganizmlerini hayat davamında özden noktaya şararka düşkende hosur kıladigen kuşumcu komponentler var. Ular sporalar, kapsulalar, bundan tashqari mikroorganizmlarni hujayra devorini kimyoviy tarkibiga ko'ra, demak, ular masalan yog', lipid, mikor kislotasini ko'p miqdorda saqlagani uchun turli xil bo'yash usullardan foydalanib, ularni o'rganamiz. Eng ko'p qo'llaniladigan bo'yash usuli bu gram usulida bo'yash. Barcha mikroorganizmlar bu gram usulida bo'yaladi. Gram usulda boyalganda mikroorganizmlarni gram usbat va gram anfiylarga bo'yab o'rganamiz. Bunda bo'yashning asosiy sababi ularning hujayra devoridagi kimyoviy tarkibiga bog'liq bo'ladi. Gram usulda boyalganda gram usbat bakteriyalar ko'k binafsha rangda, gram anfiy bakteriyalar qizil rangda bo'yaladi. Bundan tashqari murakkab bo'yashning boshqa usullari ham bor. Masalan, mikroorganizmlarning sporalarini bular o'rganishga usulida bo'yab o'rganamiz. Mikroorganizmlarning kapsulasini bo'ri gins usulida bo'yab o'rganamiz. Shunday mikroorganizmlar borki, ular kislota va spirtga chidamli mikroorganizmlar. Ularni sil-nexin usulida bo'yab o'rganamiz. Xususan, sil va muhok qo'zg'atuvchilarni sil-nexin usulida bo'yab o'rganamiz. Mikroorganizmlarda qo'shimcha demak zapas ozuq moddalar saqlaydigan qo'shimcha komponentlari bo'ladi. Ba'zilarda valyutin donatchilari saqlanadi. Bu bo'g'ma qo'zg'atuvchilarda bo'ladi. No patogen qo'zg'atuvchilarni patogen qo'zg'atuvchilardan farqlash uchun bizlar nesel usulda bo'yab valyutin donatchilarining joylashishiga qarab kasalliklar qo'zg'atuvchilarini morfologiyasini o'rganamiz. Hozirgi darsimizda masalaga gram usulda bo'yash texnikasini tanıştırıp o'taman. Bunun için bizlarga kerak bo'ladi. Kuvyeta, demak bu yerda bo'yash uchun bo'yoqlar, buyum o'ynachasi, bakteriologik qovuzloq, mikrob kulturasi va albatta spirtovka kerak bo'ladi. İşimizni spirtovkani yoqishdan boshlaymiz, chunki barcha bizlar amaliyotda olib boriladigan ishlarimiz demak, bu spirtovka alangasi o'rnida olib boriladi. Mana bakteriologik qovuzloq. Bakteriologik qovuzloq mikroorganizmlarni demak, o'rganish uchun laboratoriyada keng qo'llaniladi. Bu bakteriologik laboratoriyada qovuzloqni ishlatishdan oldin avval uni bizlar sterillaymiz. Sterillaganda demak, mana bunday shtabni qizil cho'g' bo'lguncha sterillaymiz. Bizlarga kerak bo'ladi buyum o'ynachasini ham sterillaymiz. Va buyum o'ynachasini pastki qismidan belgilab olamiz. Mana, demak, qayerda bizlar mikrob kulturasidan surtma tayyorlash ikki xil usulda tayyorlanadi. Suyuq oziq muhitlardan va qattiq oziq muhitlardan surtma preparat tayyorlanadi. Suyuq oziq muhitlardan tayyorlanadigan surtma preparatlarda birinchi tekshiriladigan material olinadi, bir tomchi buyum o'ynachasi ustiga quyiladi. So'ngra xona temperaturasida quritiladi, fiksatsiya qilinadi va bo'yanadi. Masalanga hozir zich qattiq oziq muhitdan surtma preparat tayyorlashni ko'rsataman. Buning uchun bizlar buyum o'ynachasimiz ustiga bir tomchi fiziologik eritma tomizamiz. Uning ustiga bakteriologik qovuzloq yordamida tekshiriladigan materialimizni olamiz. Qovuzloqni avval
soğutamız. Kim bakterilerde kovuzluğu yordamda tekstilde material olamız. Ve tayarlap koyulgen bana bu tomçumuzga demek aralaştıramız. Bana bu sürtma böyle. Sürtma haflı. Demek bir de mikroorganizmalar tayyik. Demek ularını bize fiksasyon yolu bilen öldürüşümüz gerek olalı. Ölgen mikroorganizmalar bu yolunu özüden yakışı kabul kıladı. Fiksasyon, iki hil fiksasyon bu. Demek fizikavi fiksasyon ve kimyavi fiksasyon. Bizler pozursuzlar bilen fizikavi fiksasyonu ama bir de o şeramız. Ana kurudu, kurugandan keyin endi fiksatsiya qilamiz. 3-4 marta spirtovka alangasidan olib o'tamiz. Bunda biz mikrobni o'ldiramiz, buyum oynachasiga yopishtiramiz, o'lgan mikroorganizmlar bo'yoqni o'zida yaxshi qabul qiladi. Endi bo'yash boshlaymiz. Bu yaşta bizlerde gram usulde bu yaşta bir neçte hır boyoklar gerek bulan. Ket maket bir neçte boyokun tomuzun açısında bizler onlarını boyayız. En birinci gentian binafşa tomuzamız. İki minut kutamız. Kimin dörtgenden sonra bu yokun tük taşlarımız üstüge lügü ortamızamız. Üstüge lügü ortamızamız. Bir iki minut kütamız. Agar tayyorlanırken sürtmamızda gram musbat bakteriyalar bo'lsa, gentian binafsha bilan lugol va hujayra devoridagi peptidoglikan, tixoyat kislotalar bular mustahkam birikma hosil qiladi. Keyin spirt bilan yuvib tashlanganda birinchi bo'yoq o'chib ketmaydi. Agar tekshiriladigan materialimizda gram manfiy bakteriyalar bo'lsa, bular gentian binafsha, lugol va hujayra devoridagi peptidoglikan demak ularda juda ham kam miqdorda bo'ladi, yuqqa qavat hisoblanadi bu. Bunda ular mustahkam rang hosil qilmaydi. Spirt bilan yuvilganda ular rangsizlanib ketadi va ikkinchi bo'yoqni o'ziga qabul qiladi. Mana 2 minut o'tdi. Buni to'kib tashlaymiz. To'kib tashlaganimizdan keyin ustiga spirt tomizamiz. Spirtumuzamız bu 30-60 sekund demek kutamız. Bana vaxt ötü. Vaxt ötü bugünden keyin endi bizler bunu su bilan yuvib tashlaymiz. Ana yuvib tashladik. İkinci bo'yoqni tomizamiz. Bu fuksinning suvdagi eritmasi. Bunda ham 1-2 minut kutamiz. Suv bilan yuvib tashlaymiz. Suvni yuvib tashladik. Endi filtr qog'ozda quritamiz va immersion yo'q tomizib mikroskopda ko'ramiz. Mikroskopimizni ichki holatga olib kelgandan keyin tayyorlagan preparatimizni immersion yo'q tomizib, demak, mikroskopda ko'ramiz. Mana mikroskopda ko'rish uchun, demak,
Ha mektebimiz demek bana. Komisyonu yok da bot duruş kere. Ve bizler tekşir adıgan materyalimizini demek preparatına bazı mikroskopta koyuyoruz. Bana. Hazır bizler. Gramus var, bakterilerini koyuyoruz. Şubulan laboratuvarı başka vatımız tükadı. Savunlarız bulsa, auditoriye gidip kendine savunlarız. Gece o bir. Rahmet.